Hop, ikinci segmentimiz nimeydi? O'zini ishi. Ya'ni birovga ishlamaydida, endi men xo'jingga ishlaymanmi? Xo'jing menga nima topshiriqlar beraveradi deb o'zini ishiga chiqib oladi. İşten bo'shab, o'zimni ishim qilaman deydi. Mana shu o'zini ishini qiladigan odamlar. Santexniklar, stomatologlar, nima, rassomlar, qo'shiqchilar, realtorlar bor-ku. Oshpazlar misol uchun, mana shular o'zini ishi segmentida pul topadigan odamlar. Endi bular nima sotadi? Nimaga pul almashadi bular? Bular ham 8 soat ishlagan uchun pul beradimi? Qo'shiqchi chaqiradi-da, endi bir 8 soat qo'shiq aytib berin, sizga bir 500 dollar qistirib yuboraman deysizmi? Ha? Qobiliyatiga. Demak, bu sohada pul topadiganlar nima? Talant, bilim, ko'nikmalarni evaziga sizga pul keladi. To'g'rimi-yo'mi? Qanchalik talantingiz, bilim, ko'nikmalaringiz ko'p bo'lsa, sizga nima bo'ladi? Ko'proq pul keladi. Demak, misol uchun oddiy santexnik emas, nima santexnika bo'yicha sizni talantingiz ko'p bo'lsa, avtomatik yoki oddiy rassom emas, rassomligingiz oshsa zo'r, yoki oddiy qo'shiqchi emas, qo'shiqchilik darajasi talanti baland bo'lsa ko'p, yoki oddiy futbolchi emas, nima? Futbolchi darajasi ko'paysa ko'p bo'ldi. Misol uchun Ronaldo, Messi deymiz, to'g'rimi? Ular qaysi segmentdan pul topyapti? Mana shu o'zini ishidan, futbol o'ynab pul topayotgan qaysi segment biznes qilyaptimi? Yo'q, ishchimi ular? Yo'q. O'zini ishini qilyapti, futbol o'ynayapti, shu bitta talant to'p tepishda. Nima qilasizlar o'tirib olib, mana unaqa moliya savodxonlik, bitta to'p tepish o'rganinglar. Qolyapti-ku million dollarlar. Mana Odil Ahmedov ham chiqdi-ku. Yoki bo'lmasa nima? Shomurodovlar. Shu bitta to'p tepish qoyillatdi, shunda talant paydo qildi, topyapti, millionlarni topyapti. A biz biznes qilamiz, investitsiya, boshimiz og'ri, nima? Xodimlar hamma yoq muammo, muammo. O'rganing yoshlikdan bitta o'zini ishla. Demak, talant shu sohada. O'sha sohada ko'p nima talantini oshirgan. Demak, siz o'ylang, men qaysi talantim evaziga pul topishim mumkin? Nima talantim bor вообще? Nimada talantlim bormi, bironta talantinglar? Nimani talantinglar bor? Savol bering. Nimani qoyillataman? Nimani zo'r bajaraman deb o'zingizga savol beringlar. Rost, qobiliyat talant bo'lmagandan keyin уже xafa bo'lmanglar-da birovdan kam pul kelsa. Bitta to'ppi ham qoyillatib tepmaganingizdan keyin nima? Xafa bo'lish kerak emas-da. Boksda zo'r bo'ling yoki nima? Futbolda yoki suzishda yoki tennisda nimadir zo'r bo'lishi mumkinmi? Mumkin edi yoshlikdan, chunki fokus qilib faqat shuni qilganingizda. Endi Odil Ahmedov ham nima? Top tepib pul topyapti. Lekin Messi ham o'sha pul top. Lekin Messi ko'p olyapti, Odil Ahmedov kam. Nimaga? Bir xil talant. Vaqtini qimmat sotmayapti. Mashhurlik darajasi baland. Brand deydi yoki bo'lmasa, to'g'rimi? Demak, bu sohada ko'p pul topish uchun o'zingizni ishingizni qildingizmi? Demak, pulni darajasi sizga ikkita narsaga bog'liq ekan. Birinchisi nimaga? Talant. Ikkinchisi mashhurlik darajangizga bog'liq. Demak, bu sohada birinchisi talant. Talantni nima qilasiz? Maksimum oshirasiz. Yildan yilga, oydan oyga, haftadan ham, kundan kunga maksimum talant oshirish kerak. Ikkinchisi yatitilar bormi? O'ziga ishlaydiganlar bormi? O'ziga ishlaydigan. Nima ish qilasiz? Chakana savdo ishchingiz bormi? Yo bitta o'zingiz ishlaysizmi? Oila, u biznes. O'ziga ishlaydiganlar bormi? Sartaroshlik. Demak, sartaroshlik bo'yicha mahoratingizni oshiring. Sartaroshlik bo'yicha o'zingizni hamma yoqda reklama qiling. O'zingizni reklama qilishga majbursiz. Bu sohada ko'p pul topaman siz, sartaroshlik daraja bormi sizdan ko'p pul topadigan? Hatto sizchalik ham sartaroshda zo'r emas. Bormi shunaqalar? Uni nimani evaziga? Ko'pchilik biladi. Endi tasavvur qiling. Qimmat doirada bilsa, yana ham kattalar doirasida mashhur bo'lsangiz, yana ham pulingiz ko'payadi. Majbursiz. Demak, sizni o'zingizni blogingizni ochishingizga, o'zingizni nima Instagramda nima sahifangizni ochsangiz, qaysi sohada bo'lish, yana kim bor o'zining sohasida?
Kim var mı yani? O'ziga pul? Yo, tadbirkor u biznes. O'zining ishi davomli. Bitta o'z ishlikda pul topadi. Bormi? Qurilish va uy yer remont qilasiz, to'g'rimi? Demak, uyni zo'r remont qilish bo'yicha oshirib borasiz, oxirgi eng zo'r remontlarni qilasiz va o'zingizni ustachiligingizni bitta tuman qatdansiz? Anjon. Anjon qatidan? Marhamat. Marhamatni o'zidan emas, butun Anjon bilsin sizni. Butun Toshkent bilsin sizni. Butun O'zbekiston bilsin sizni. Butun dunyo bilsin sizni. Narxis oshuradi. Vaqtim yo'q man deysiz. Vaqtim qimmatroq deysiz-da o'jana. Tushundingizmi? Narxingizni oshiring, bilimingizni, tajribangizni eng oxirgi shu soha bo'yicha hamma narsani bilishga harakat qiling. Ikkinchisi nima? Mashhurlik darajangizni. Mahoratni oshirish va nimani oshirish? Mashhurlik darajasini oshirmasangiz, faqat marhamat bilsa ko'p pul topamiz. Xatiya qobiliyatingiz, talantingiz 1000 bo'lishi mumkin. Lekin Toshkentda eng yangi bo'lgan ustadan ham nima kam pul topishingiz mumkin. Chunki marhamatdan uyog'i bilmaydi. Marhamatni qaysi qishloqdan? Shahardan. Tumanku. Tumandanmi yoki qishloqdanmi? Tumandan. Vest tuman biladimi sizni? Mana muammo. Nega bilmaydi? Savol bering. Vest tuman nega meni bilmaydi? Avtomatik siz o'zingiz reklama qilsangiz sizga bo'lgan talab oshadimi yo'qmi? Sizga bo'lgan talab oshirsa siz nima qilasiz? Talab hammasini bajara olmagandan keyin narxingizni oshiraverasiz, narxingizni oshiraverasiz chunki hammasini qila olmaysiz. Avtomatik narxingiz oshadi. Endi sifat degani mana mahorat. O'shaning uchun sifat degan narsa mahorat bilan bog'liq. Tushuntira oldimmi? Pulingizni ko'paytirish yo'li shu. Agar shu sohadan ko'p pul daromad topaman desiz. Demak, keyingi segment o'zingizning ishingiz. Demak, mashhurligingizni nima qilamiz? Mashhurlik. Mashhurlikni maksimal qancha mashhur bo'lsangiz, demak, pul avtomat kepayadi. Hozir mana o'qishlarimiz sizlarga dasturni arzon bo'lyapti. Nega? Biz mashhurligimizni oshirmay turibmiz hozir. Agar mashhurlik oshib ketib qolsa, bu kursi narxlar avtomat oshib ketib qoladi. Shuning uchun foydalanib oling. Foydalanib olinglar. Biz hozir faqat biznes fokus bo'lgan uchun biznes trener ham mahoratni oshirish kerak, yana nima oshirish kerak? Mashhurlikni oshirish kerak. Endi mashhurlikni oshirmay turibmiz, chunki faqat o'shanga fokus qaratilmagan bizda. Bu hobbi sifatida ketyapti. Ertaga oshirsak, narx qimmatlashib ketib qoladi. Ha? Reklama qilasiz. Marketing reklama ko'paytirasiz. Avtomatik, misol uchun xalq artisti bo'lsa, unvonlar olasiz. Ozodbek misol uchun xalq artisti olsangiz, oshib ketib qoladimi? Mashhurligingizdan. Hamma joyda konsert berasiz. Demak, uchinchi yo'l nima? O'zini ishini yozib oling. Gonorar, demak, foydalilik darajasidan pulga aylantirish. Siz o'zingizni talantingizni pulga aylantira olmasangiz ham ko'p pul kelmaydi. Talantingiz bor, lekin uni pulga aylantira olmasangiz pul kam bo'ladi. Yoki aktyorsiz, zo'r aktyorsiz, lekin pulga aylantira olmayapsizmi? Sizda ko'p pul bo'lmaydi degani. Ya'ni ikkinchi segment formulasi gonorar teng foydalilik darajangiz bilan uni pulga aylantira olishga qobiliyatingizni pulga aylantira olishingiz kerak. Agar qobiliyatingizni pulga aylantira olmasangiz, ko'p pul bo'lmaydi degani. Ba'zilar zo'r qobiliyat bo'ladi, lekin u qobiliyatni pulga aylantira olmaydi, namoyon qila olmaydi. O'shaning hisobiga ko'p pul bermaydi ularga. Har qanday qobiliyat odamlar pul to'lashga tayyor bo'lganda qadrlanadi. Bo'lmasa, u qobiliyat hech kimga kerak emas. O'shaning uchun ham farzandingizni maksimal ravishda nimasini oshiringlar? Yoshligidan qobiliyatini o'stiringlar, qobiliyatini shakllantiringlar, qobiliyatiga qarab investitsiya qilinglar. Farzanddan ota-onani yedinsi bitta vazifasi bor. Qobiliyatini kashf qilish va shu sohaga investitsiya qilish. Boshqa narsaga yordam bera olmaysizlar. Qobiliyatini topinglarda, nimada zo'r u va o'sha sohasini rivojlantirish uchun investitsiya qilinglar. Bo'ldi. O'shanda hayotini o'zini topib oladi. Siz to'y qilib berishga, uy qilib berishga, mashina qilib berishga emas, o'zi qoladi keyin. O'sha qobiliyatni top bersangiz, o'zi yaxshi pul topadi, nima qiladi?
o'zi qoladi, o'zi sizga yordam keladi. Bo'lmasa 40 ga kirganingizda ham, 50 ga kirganda ham otam, onam deb qo'lingizga qarab yuradi. Bir xil shu ota-onasining pensiyasiga yashaydiganlar bor. Bormi shunaqalar? Chunki ayb kimda? Ota-ona o'ziga, yoshligidan bolam-bolam qilib 20-30 ga kirsa ham bolam-bolam qilgan. Yo'q, 18 yoshga to'ldimi, bir o'tga tashlab yuboring. Bir xil mash joyini kesib oladi, tarqatib olsa, nima bu, manyakmi deydi. Chunki tom ma'no primoy tushunadi, u degani hayot qiyinchiligi, hayot o'tiga tashlash kerak. O'shanda nima chig'irqlardan o'tib, senni yaxshi kadr bo'ladi. Nima otasini o'g'li deydiganlar bor, to'g'rimi? Kuchli bo'ladimi ular? Hamma narsani olib bersangiz, hamma narsasini motivatsiyasini qilib bersangiz, ki ertaga slabi bo'lib o'sadi. O'shaning uchun ham maksimal ravishda farzandingizning qobiliyatini top bering, topishga unga bering, bunga bering, har xil narsaga berib ko'ring. Hatto mazza qilib o'sha narsani qilyapti. Keyin o'sha sohani kuchaytiring. Ko'proq qo'shimchalarga ko'proq nima repetitor bo'ladi, nima bo'lsa ham o'sha sohasini rivojlantiringda. Uje 18 yoshga to'lganda uje bilsin, nimada zo'r, nima kelajakda nima bilan faoliyat ko'rsatishini.